Allah Teala peşkademlik rütbesini kıyamet günü geçe berkitip koymaz eken. Bana şu ümmetim içinde 70 bin tesi cennetki hesap kitapsız kiradılar, dediler. Sahabelerine şu yakışı hısletlerine ergeşip yaşasa, ahirki zaman ümmetleri hem sabikunlardan buluşlar mümkün. Allah Teala şu yolunu açıp koydu dediler. Halis Allah için yakışılık niyette kısak, ibadet derecesi kötürleş. Yani ibadet derecesine yetkişlik imkaniyeti vardı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin tutgan yolları, yaşayıp birgen hayatları insaniyet için ibrettidir. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala Resulillah. Amma ba'd. Allah tebarek ve teala'ya bihad hamdü sana, Habibi, Süyükli Peygamberimiz Muhammed aleyhisselam'a Allah'ın salamı ve salavat-ı şeriflerimiz olsun. Allah teala başımızda soya saptırgan Şaban ayını barakatlı kılıp, bana sanaklı küllerden kiyin eşi kalkıp durgan Aylar Sultanı Ramazan-ı Şerif'e sağ ol salamat yetişsin. Azizler Cuma sohbeti rükünü astıda, sizler bilen maneviyat şiarı astıda güzel bir tedbirini başlayan edik. İnşallah bu Cuma sohbetleri de kulumuzdan kirgençe Cuma günü ziyaretle etken mavzularını, ahli ilim damlalarımızın yardımları bilen siz azizlerge hem yetkişliğine niyet kılıyetken edik. İnşallah bana şu işlerimizin bugün devamı olarak inşallah bugün Cuma sohbeti rükunudaki navbatdagi ko'rsatuvimizni boshlaymiz. Bugungi ko'rsatuvimizning mavzusi har sohada peshqadamlik dinimiz ko'rsatmasi to'g'ri degan mavzuda suhbatlashamiz. Biz yaxshi bilamiz, albatta har bir narsani avvali bo'ladi, oxiri bo'ladi. Albatta qaysi bir sohada birinchi bo'lish, avval bo'lish naqadar bir baxt ekanligi, ayniqsa yaxshilik, ezgu ishlarda bu saodatman insonlarni peshonasiga yozilishligini hammamiz yaxshi bilamiz. Bugungi mavzuni siz azizlarga kengroq yetkazish maqsadida ko'rsatuvimizga Darussalom jome masjidi imom xatibi Abduqodirov Muhammad Rahim domlani taklif qilganmiz. Hurmatli domla, xush kelibsiz. Domla, mana hozir mavzuimizni esladik. Demak, har sohada peshqadamlik bu dinimizni ko'rsatmasi. Buni Qur'oni Karim oyatlarida ham, Rasul akram alayhissalomning muborak hadislarida ham bunga ko'p ishoralar bor. Hozir so'zimni avvalida o'sha ko'p sahih manbalar tarafta rivoyat qilingan mashhur hadis, bu hadisni İmam Müslim, İmam Tirmiziy, boshqa sunan egalari ham rivoyat qilishgan ekan. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan bir kuni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bizni oldimizga chiqib aytdilarki, qiyomat qoyim bo'lsa, hamma mahshargohga yig'iladilar. Shunda hamma payg'ambarlar o'zlarining qavmlari bilan, ya'ni ummatlari bilan keladilar. Ba'zilari yolg'iz, ba'zilari bir, ba'zilari undan ko'proq. Lekin ularning ichida eng ko'pi meni ummatim bo'lar ekan. Mana shu ummatim ichida 70 ming tasi jannatga hisob kitobsiz kiradilar, dedilar. Shunda o'tirganlarimiz ichida Ukkosha bin Mihson degan bir birodarimiz bo'lardi. U kishi shunday o'rinlardan turdilar, "Ya Rasululloh, duo qiling. Men o'sha jannatga hisob kitobsiz kiradigan baxtlilardan biri bo'lay", deydilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam duo qildilar. Shunda atrofdagilar ham uyg'onishib, "Ya Rasululloh, menga ham so'rab bering, meni ham duo qiling", deyishganida shu mashhur so'zlari sabaqaki Ukkosha. Sizlardan bu ishda Ukkosha o'zib ketdi. Ya'ni birinchi bo'lib ketdi. Sizlar endi amal qilinglar degandilar. Demak, mana shu baxtga sazovor bo'lishlikda ham birinchilik, ya'ni peshqadamlik sabab bo'ldi deb bemalol ayta olamiz. Keling, shu dinimiz ko'rsatmalarida, oyat karima, hadis shariflarda peshqadamlik va shunga taalluqli bo'lgan inshaalloh oyat va hadislardan so'zimizni boshlasak, marhamat. Xo'p. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah va salatu va salamu ala rasulillah va ala alihi va ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Va alaykum assalom va rahmatullah. Avvalo o'zlariga tashakkur. Alloh taolo qilayotgan xizmatlarini qabul qilsin, ajrlarini ko'paytirib bersin. Hozirga aytilgan duolarni ijobat qilib, hammamiz Ramazonga yetkizsin Alloh taolo. Bugungi bo'ladigan suhbatimiz ham o'zimiz uchun, xalqimiz uchun manfaatli suhbatlardan bo'lishini Alloh taolodan yolvorib so'raymiz. O'zi nasib qilsin. Ustoz o'zlari hozir aytib o'tganlari haqiqatda bu islom shariatining aytaylik maqsadi o'zini ummatlarini peshqadamlikka chorlash desak mubolag'a bo'lmaydi. Buni Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning ashabi kiromlarining hayotlarida juda ham ko'p misollar keltirilishi mumkin. Hozir aytganlari ham haqiqatda ta'sirli bir voqea bo'lgan. Biz peshqadamlar deb tarjima berayotganimizni Qur'oni Karim as-sabiqun deb atagan.
o'sha mashhur oyati karima voqea surasida Alloh taolo qiyomat kuni bo'lganda insonlarni 3 sinfga bo'lib qo'yishini o'zi xabarini bergan. Bugun mana hayotda insonlar mu'min musulmonlar, musulmonlardan boshqa insonlar, uni millati, dini, irqi, kelib chiqishi, jinsi, erkak, ayol ekanligi mayli qanday holatda bo'lishdan qat'i nazar. Inshaalloh Alloh taolo hammalarini qiyomat kuni to'plab, ularni 3 sinfga bo'lib qo'yamiz dedi. Birinchi sinf va eng sharaflik sinf bu peshqadamlar sinfi. Ikkinchi o'ng tomon egalari ashabul maymana yoki ashabul yamin deb ataldi. Uchinchisi ashabul shimol, bular demak baxtdan mosuvo bo'lgan bebaxt insonlar. Mana shu 3 sinfni ikkitasi mu'minlarga to'g'ri keladi hissasi. Va xususan bugungi mavzuimizga taalluqli joyi o'sha astaizu billah va kuntum azvajan salasa, sizlar 3 sinf bo'lasizlar dedi Alloh taolo. Va shundan keyin xabar berib aytdiki, was-sabiquna as-sabiqun ulaikal muqarrabun. Peshqadamlar, peshqadamlar ular muqarrab bandalardir dedi. Mana shu o'rinda muqarrablar kim? Ya'ni Allohga muqarrab bo'lgan peshqadamlar kim degan savolga hozir o'zlari kelgunlaricha mana qarshimizda turibdi, huzurimizda tafsiri Tabariyni qarab shu oyatlarni ko'rib o'tirdim. Kechqurun ushbu suhbatga tayyorgarlik asnosida o'zimni kitob javonimda bor tafsirlarni ham bir qator qaragan bo'ldim. Xususan tafsiri Tabariyda ajoyib ma'lumotlar beribdilar. Xulosasi shuki yaxshilikda peshqadam bo'lganlar. Yaxshilikda. Ba'zilar aytdilarki, namozga jamoatga eng avvalgi keluvchilar. Ba'zilar yana shunga o'xshagan tafsir berdilarda, bu tafsirlarni yana bir e'tiborli tomoni o'tgan ummatlarni qavmlaridan, ya'niki o'tgan payg'ambarlarning ummatlaridan ko'pchilik bizni oxirgi zamon payg'ambarimiz alayhi salatu vasallamning ummatlaridan ozchilik degan ma'noga ba'zi ulamolar urg'u bergan ekanlar. Ammo ikkinchi xil tafsir egalari aytdilarki, yo'q, unday emas. Shu ummatning avvalgilari sahobai ikromlardan ko'pchilik bo'ladi, peshqadamlar. Oxirgi zamonda yashagan bu ummatni vakillaridan ozchilik bo'ladi debdilar. Lekin umidbaxsh bir jihati shuki, Alloh taolo peshqadamlik rutbasini qiyomat kunigacha berkitib qo'ymas ekan. Shu ummatni yaxshilari, sahobai ikromlar, hozir o'zlari aytgandek Ukosha ibn Mihson roziyallohu anhu ni singari yoki mana bir rivoyatda keladi, Hazrati Usmon g'ani roziyallohu anhu bir kuni 600 karvon bilan, 600 ta tuyalik karvon bilan Madinai Munavvaraga mahsulot mol olib keldilarda. Shu kunda Madinai Munavvara xalqi shunga muhtoj edi. Tijoratchilar kelishib, bizga qimmatroq beramiz, soting deyishganda, Usmon roziyallohu anhu yo'q. Men buni Robbimni ajridan, ya'ni 600 barobar, balkim undan ziyoda beradigan zot Robbimni ajridan muqobiliga beraman dedilar, tarqatib yubordilar. Ya'ni mana shunaqangi yaxshilikda musobaqada g'olib bo'lgan edi sahobalarning hayotlarini o'rgansak, tafsirda aytayaptilarki, sahobalarni shu yaxshi xislatlarga ergashib yashasa, oxirgi zamon ummatlari ham sobiqunlardan bo'lishlari mumkin. Alloh taolo shu yo'lni ochib qo'ydi dedilar. Endi Allohga hamdlar bo'lsin, mana shunday imkoniyat, imtiyozlarni bizga berib qo'ydi va bu yo'llarni ko'rsatib qo'ydi. Sobiqunlar Allohga yaqin bandalar bo'lar ekan. Muqarrab degani Allohga yaqin bandalar degani. Shu bilan birga u zotlar qiyomat kuni eng sharafli zotlar bo'lar ekanlar. Alloh taolo undan boshqa oyati karimalarda ham ummatni, musulmon insonlarni yaxshilikka musobaqa qilishga, yaxshilikka shoshilishlikka undovchi ko'p oyatlar nozil qilgan ekanlar. O'rni kelganda inshaalloh ularni ham bir eslab o'tarmiz, xudo xolasa. Ahmad domla, avvalambor bu peshqadamlik nafaqat bu diniy sohada, balki umumiy ma'noda yaxshilik, ezgulik yo'llarida peshqadam bo'lish bu hamma yo'nalishda bor. Misol uchun aytamiz, mana Rasul akram alayhi salom
sizlerden hiçbiriniz mumun bulmagunca cennetki kiralmışsınlar. Birbirilerini yakış görmagunilerce mumun bulalmışsınlar. Sizlerin ortaylarda muhabbet payda okuladigen amelge dalalet kileyme. Ortaylarge salami king rahiyayiler dediler, deyiladi. İmam-ı Termizi rivayetidir. Demek, bana şu hadis-i şerifden kelip çıkıp başka hadislerine yığındısını aytadigen olsak, salam berişlik bu peşkadamlik bir alamatlardan biri. Çünkü salam beredi, alig avladigi adam şu salamiga cevap kaytaruvchi bo'ladi. Shuning uchun ham salom bergan odamga ikki ajr bor. Biri salom berganligi, ikkinchisi alik oldirganlik uchun deyiladi. Va Rasul akram alayhissalom hayotlarida ham mana sahobalar guvohlik beradilar, biror bir kishi Rasul akram alayhissalomni oldin salom bera olmagan. Chunki Rasulimiz sallallohu alayhi vasallam mana shu peshqadamlikda har bir ishda u kishi muallim va oldin sobiq bo'lganlar. Shundan kelib chiqib, agar biz dinimizni g'oyalarini to'g'ri anglasak, agar tarixni masalan adolat bilan ko'rib chiqadigan bo'lsak, bizning muqaddas dinimiz shamshirlar bilan yoki qilichlarni masalan qo'rquv orasida insonlar dinga da'vat qilinmagan. Balkim shu hozirga aytayotgan yaxshilikda, ezgulikda peshqadam bo'lishlik orqali odamlar mashallah, agar din shunday bo'lsa, biz albatta mana shu dinni qabul qilamiz degan g'oyalarni masalan o'rtaga tashlaganda, mana shu Osiyo davlatlarini aytiladi, o'sha Malaziya bo'lsin yoki Indoneziya yoki Filippin yoki shunga o'xshagan davlatlarni agar tarixiga nazar solib, u joyga qanday qilib bugun mana o'sha dinimizni shiori, masalan o'sha tinchlik g'oyasini masalan singdirgan o'sha savdogar, rostgo'y savdogar musulmonlar mana shu o'lkalarga kelib shunday bir adolat bilan savdo qilish kerak ekanki, hatto odamlar ko'ra, mashallah, bular ikkita oyoqda yuradigan farishta ekan u. Ularni diniga biz ham ergashamiz deb shu islom dinini qabul qilgan ekanda, shundan kelib chiqib, demak, har bir sohada o'sha peshqadam bo'lishlik bu dunyoning o'sha taraqqiyotiga ham masalan bu sabab bo'lar ekan. Chunki nafaqat dinni qabul qilishlikda, balkim bugunlik kunda qaysi bir sohani agar biz birinchilariga qaraydigan bo'lsa, inshaalloh alhamdulillah shu musulmon avlodini vakillari o'sha birinchi qatorda turganligiga inshaalloh guvoh bo'lamiz. Bugun mana shu holatdan kelib chiqib bir savolimiz bunga albatta bazı bir misollar bilan aziz muxlislarimizni ham bahramand qilsak. Haqiqatda mana shu islom degani axloq dini, musulmon shaxsiyat deganda go'zal axloqlik inson tushunilishi bor gap. Musulmon insonda axloq birinchi o'rinda turadi. Buni salaf solihinlardan bunga juda ko'p demak targ'iblar bor, o'zlarining hayotlarida ko'rsatilgan bir holatlar bor. Hozir o'zlari eslab o'tganlari o'sha Indoneziyani islomga kelishi masalasini tarixda bayon qilinadi. Hozir taqriban 200 milliondan ziyod xalq musulmon xalqiga ega bo'lgan bir mamlakatni bitta sadoqatlik, axloqi go'zal tijoratchi sabab bo'lgan deb tarixda keladi. Mashalloh. Shuni haqiqatda shamshirlar yoki zo'rlik bilan bosim bilan islomga keltirilmaganligi, balkim islom o'zini axloqini ko'rsatib, o'ziga rom qilib, mahliyo qilib insonlarni islomga da'vat qilganligini tarixdan ko'rishimiz mumkin. Hattoki o'sha fransuz tarixchilardan biri Gustav Libon degan bir tarixchi bor ekan. Shu odam o'zini tarixida, ya'ni asarida bayon qiladi. Musulmonlarning axloqi Yevropaga islom dinini tarqalishligiga sabab bo'ldi. Ulardagi adolat, ulardagi demak mazlumga yordam berish, mag'lubga demak keng bag'rlilik ko'rsatish, ulardagi samohat, yaxshilik, bu narsalar hammasi insonlarning qalbiga shunday ta'sir qildiki, insonlar beixtiyor bularning axloqini ko'rib islomning go'zalligidan mahliyo bo'lib islomni qabul qilishdi va Yevropa mamlakatlariga islom shu yo'l bilan kirib keldi degan. Bu fransuz, ya'ni tarixchilarni haqqoniy aytgan misollardan biri. Haqiqatda payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam janobni o'zlari ham go'zal axloq bilan odamlarni islomga da'vat qilganlardi. U zot alayhi salatu vasallamni ko'rib uzat keltirgan risolatni go'zalligiga mahliyo bo'lib odamlar islomga kirishdi-ku. Qur'oni Karimda ham bunga ishoratan oyatlar bor. Agar siz qo'pol dag'al bo'lganingizda atrofingizdan qochib tarqalib ketgan bo'lishar edi degan mazmunda oyatlar bor. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning tutgan yo'llari, yashab bergan hayotlari
insoniyat uchun ibrat edi. U zotdan rang olgan, u zotdan ta'lim olgan, u zotdan bevosita dinni o'rgangan ashob-i kiromlarning har birlari alohida bir yulduz edilar. Ularning hayotlarini o'rganilganda hammalari ne kadar güzel ahlak egasi ekanliklarini ko'rib mushohada qilar edik. Bugungi kunda ham mana shu dini diyonatimizni odob axloqini bilib, o'rganib, unga amal qilib yashab boradigan bo'lsak, bugungi kunda ham shu natijalarga erishish mumkin. Masalan, dunyoga ochildik. Dunyo bilan bordi keldi qilyapmiz. Dunyo xalqlari bizga keladi. Biz dunyoga chiqamiz. O'sha borgan joyimizda musulmon bo'lmagan xalqlar bilan bo'ladigan muomalat masalalarimizda o'sha sadoqatlik tijoratchilardek chin bir musulmonchilikni amalini qilib, axloqimizni ko'rsatib muomalada bo'lsak, bugun ham dinimizga shunday da'vat qilsak bo'ladi. Ba'zan endi balki mingtadan bitta, balki ko'proqdan bitta chiqib qolar, o'sha dini diyonatimizni yaxshi bilmasdan musulmonchilikka to'g'ri kelmaydigan axloqsizliklar bilan muomala qilinayotgan o'rinlar ham bor, afsus endi. Lekin buni xalqimizga yetkizsak, tushuntirsak, bilsalar va shu dini diyonatimiz axloqiga amal qilib borsak, birinchidan ajr bo'ladi, savob bo'ladi va shu bilan birga bizni ko'rgan boshqa xalqlar islom shunday go'zal bo'lsa, islomga o'tishimiz kerak degan o'ziga xos bir da'vatni uslubi bo'lar edi. Juda o'rinli esladingiz, albatta mana bu sohada ko'plab kitoblar ham bitilgan. O'sha islom ulamolari yoki islom vakillarini dunyo taraqqiyotiga qo'shgan asarlari yoki ilmiy kashfiyotlari bugun hamma sohada e'tirof qilinadi. Birgina o'sha hijriy 1-chi asrning oxirida bino qilingan islom davlati birinchi mustaqil davlat sifatida Andalusiya davlatini e'tirof qiladigan bo'lsa, o'sha Abdulmalik 2-chi tarafidan asos solingan bu davlatni va u joyda qilingan ishlar, kashfiyotlar hozirgacha haqiqatdan ham nafaqat bir musulmon avlodi, balkim musulmon bo'lmagan insonlar ham haqiqiy ma'noda bu haqiqatlarga tan beradilar va e'tirof qiladilar. Birgina o'sha suvlarni tepadan jumrakka o'xshab oqib turishliklari, yo'qolsa o'sha hozirgi hamma borib ko'rish mumkin bo'lgan shu Andalusdagi yoki hozir endi u Ispaniya davlatiga turib keladi, chunki o'sha paytda hozir Portugaliya, Ispaniya ma'lum bir qismlari o'sha davlatlarning chegaralari hisoblansa, o'sha hozirgi o'sha paytda qurilgan jomiyni shunday bir balandlikka, shunday bir bahovo joyga, shunday bir joyga o'rnatib shunday bir texnologiya bilan bino qilingan ekanki, domla, men o'zim ham borib ko'rgan edim. Biror-bir chiroq ishlatmasdan o'sha yorug'lik, tashqi yorug'likni tabiiy yorug'likdan shu bemalol masjidni, jomiyni yoritish imkoniyatiga ega bo'lingan. Birgina shag'am bilan o'sha jomiyni isitish imkoniyatiga ega bo'lingan. Va shu bilan birgalikda ustunlari ko'p, lekin o'sha ustunlari shu darajada simmetrik joylashtirilganki, mehrobni masalan biror-bir o'tiruvchi odamdan to'smasa kerak. Shu darajada masalan u nima deydi? Haliki endi bugungi kunda arxitektura san'at asari desa ham bo'ladi. Albatta borgan odam uni guvoh ham bo'lishadi. Mana shu narsalar, hatto o'sha Karl 5-chi u joyni keyinchalik bosib olganida mana shu holatlarni ko'rib, yoqib tashlansin degan buyruqni bergan ekanda yig'lagan ekan. Ey, men shunday bir ajoyib tarix asariga shunday behurmatlik qilibman deb. Va o'sha Andalus davlati ko'chalariga o'rnatilgan chiroqlarni, fonuslarni 300 yildan keyin Parij ko'chalariga o'rnatilganligini o'zi mana shu fransuz olimlarni o'zi e'tirof qiladi. Bunga o'xshagan misollarni ko'plab keltirishimiz mumkin. Men o'tgan yili shu Ramazon sharifni oyini ko'rish munosabati bilan bir Turkiya davlatida xizmat safariga borganimda, shu endi tarixga, kitoblarga murojaat qilishga to'g'ri kelib qoldi. Beruniy bobomiz, qarang, o'zlari mana shu o'zimiz o'lkada yashagan bo'lsalarda, lekin shu fursat topdim deganda Hindistonga borib, o'sha joyda o'sha falakiyot asarini yozib, o'sha tadqiqotlarni o'tkazib kelgan ekanlarda. Nima uchun endi aynan u joyga borilgan desa, mana hozir ham fan e'tirof qilyapti. Dunyoda 3ta yoki 4ta o'rinda oylarni birinchi kunda chiqqan kunni, ya'ni qamari oyni ko'rish imkoniyatiga ega bo'lar ekan. Birinchi o'rinda mana shu Yangi Zelandiya tarafdagi insonlar oyni birinchi kundagi yangi chiqqan hilolni ko'rish imkoniyatiga ega bo'lgan eng yaqin turuvchi joy masofa hisoblanadi. Va shunday masofalardan biri shu Hindiston ham mana shu avvalgi kunda ko'rish imkoniyatiga ega bo'lgan shu yashil
Haliga sariq keyin qizil deymiz. Biz o'sha birinchi kuni oy ko'ra olmaydigan mintaqada joylashuvchi musulmon avlodi hisoblanamiz. Qarang, o'sha paytda o'sha joylardagi tadqiqotlari va mana shu oy ko'rish bo'lsin yoki namoz vaqtlari va shunga o'xshagan tadqiqotlarini gradislarini shu darajada aniq va tiniq topilganki, bugungi kunda ham mana shu narsani o'zimiz ham e'tirof qilyapmiz-da. O'sha hozirgi kunda musulmonlar namoz vaqtlari 13 gradusdan shu 19 gradusning oralig'ida ko'proq e'tirof qilib namoz vaqtlarini belgilansa, shu 18 deb ta'riflagan ekanda, haqiqatan ham shu 18 ni olsangiz, namoz vaqtiga ham, saharlik iftorlik vaqtida ham inson mana hozir har qanaqa ko'zi orqali yoki asbob texnika orqali ko'rilganda, o'sha ko'rish mumkin bo'lgan darajadagi vaqtni ko'rish imkoniyati ega bo'lmagan. Qarang, bizning bobolarimizning kashfiyotlari qanday bo'lgan yoki Farobiy bobomiz masalan 70 ta tilni bilgan deymiz. Agar biz hozir oddiygina bir tilshunosdan ham qani birodar bir tillarni, dunyo tillarini bir sanab bering. Masalan, o'zbek tili, rus tili, ingliz tili, fransuz tili, nemis tili deydigan bo'lsak, hozir o'sha 70 ta tilni yo sanaydi yo sanolmaydi. Nomini o'zi. Ha, chunki ba'zi bir tillar dunyodan o'tib ketgan tillar ham bor, lekin o'sha paytdagi birgina bobomiz 70 dan oshiq tilni bilganliklarini mana kitoblarda keltiriladi. Demoqchi bo'lganimiz, alhamdulillah, dinimiz aslida mana shu kashfiyot dini, peshqadamlik dini, ilg'orlik dini ekanligi ko'rinib turibdi, chunki o'shan vakillari mana shu ishlarni qilgan. Endi Rasul akram alayhi assalomni mana shu peshqadamlik borasidagi o'sha tavsiyalari, ko'rsatmalariga ham to'xtalsak. Hazreti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem murabbi bo'lganlar. Bir murabbiyni berayotgan tarbiyasini, mahsulini tarbiya olganlardan ko'riladi. Ashab-i kiram radhiyallahu anhumlarning hayotlarini qarasak, hammalari musobaqada g'alaba qilish uchun oshiqqanlar. Peshqadam bo'lishga uringanlar. Har sahoba-i kiram, kibor sahoba-i kiramlar, ashara-i mubashshiradagi buyuk sahobalar yoki oddiy bir sahobalar, hammalari yaxshilik qilishda peshqadam bo'lishga doim uringanlar. Shuni o'zi Rasul akram sallallohu alayhi vasallamning irshodlari shunga ekanligiga dalil bo'ladi. Suray Baqarada bir oyat keladi. Auzu billahi minash shaytonir rojim. Man yuqridullaha qardan hasanan fayudaifahu lahu ad'afan katira. Oyat karimasi nozil bo'lganida Alloh taolo musulmonlarni ilhomlantirib, shijoatlantiryapti. Kim u Allohga qarzi hasana beradigan, so'ngra Alloh unga bir necha barobar ko'paytirib qaytaradi qarzini degan oyat nozil bo'lganda insonlar, ya'ni Rasulullohning atroflaridagi insonlar uch toifaga bo'linib qolishgan ekan. Albatta Madinada yahudiylar bo'lardi, munofiqlar bor edi va mu'minlar. Yahudiylar o'zlarini eski odatlari bo'yicha Alloh kambag'al ekan bizdan qarz so'rayapti deb istihzo qilishdi. Unga Alloh taolo ochiq oyat bilan boshqa bir oyat karimada Alloh boydir, sizlar kambag'alsizlar degan mazmunda oyat nozil qilib javob bergan. Ikkinchi toifa o'sha munofiqlar toifasi oyatni eshitib, ko'rib, bilib turib bu yaxshi amallarga g'ayrat qilishmadi. Jim bo'lib olishdi. Bu o'rindagi asli qarz nima degani desa, qarz deb bir narsani beriladi, albatta qaytarishlik vojib bo'lgan berishda bu. Hadiya bo'lsa beriladi, qaytmaydi. Alloh taolo aytayaptiki, kim u Allohga qarzi hasani beradigan, degani yaxshi amal qilib, go'zal amal qiladigan kim bor deb Alloh shijoatlantiryapti-da. Shunda Abu Dahdah roziyallohu anhu deyiladi, mana tafsirda keladi. Kelib, yo Allohning rasuli, Alloh taolo qarz so'rayaptimi, dedilar. Ya'ni buni ostidagi mazmunlarni Rasululloh ham tushunib turibdilar, alayhissalotu vasallam, sahobalar ham tushunyaptilar. Shunda alayhissalotu vasallam ha dedilar. Yo Allohning rasuli, qo'lingizni bering, qo'lingizni bering dedilar. Va qo'llarini ushlab turib, siz guvoh bo'ling, yo Allohning rasuli, meni ikkita bog'im bor, ikkalasi Allohga qarzi hasana dedilar. Shunda alayhissalotu vasallam, hoy Abu Dahda, bittasi ahling bilan o'zingga hojatingga ishlat, bittasi bo'ladi dedilar. Shunda shu bittasini berib yubordilar. Abu Dahdah roziyallohu anhu ni shu bergan bog'larda 600 ta xurmo daraxti bor edi. Yetilib turgan, meva beradigan shunaqangi bog'ida deyiladi. Bu ummatni yaxshilari, ashobi kiromlar eshitdilarmi, musobaqada g'olib bo'lishga urinardilar. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu bilan Hazrat Umarning o'rtalaridagi musobaqa. Hazrat Umar mollarini yarmini Alloh uchun Rasulullohga taqdim qilib kelganlarida
Ardlardan Abu Bakr Siddiq ham olib keldilar, ikkovlari ham keldilarda. Ey Umar, qanchasini olib qolding deganlarida yarmini dedilar. Hazrat Abu Bakrga alayhi roziyallohu anhu ga so'raganlarida, ha, Alloh va uning rasulini roziligini olib qoldim. Ya'ni hammasini olib keldim, molimni dedilar. Hazrat Umar shunda Abu Bakrdan hech g'alaba qilib musobaqada g'olib bo'la olmasa ekanman deb e'tirof qilganlar. Abdullah ibn Umar roziyallohu anhu. Mana juda ham sunnatga ergashishda musobaqada g'olib bo'lgan degan nomlari bor. Madina Munavvarani chetrog'iga tuyalarni yetalab olib chiqib, to'xtatib, tuyani ustiga minishdan oldim. Umid qilaman, bu tuyani qadamlari muborak tuyaning qadamlarini ustida turganligini deganlar. Ya'ni Rasul akram alayhi salatu vasallam bilan bir safarga chiqqanlarida o'sha joyga to'xtatib, tuyaga minganliklarini ko'rganlar va aynan shunga ergashganlar. Bu Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan ta'lim olgan zotlarning hayotlaridan misollaridir. Alayhi salatu vasallam bir hadisda aytadilarki, innakum qodimuna ala ikhwanikum. Sizlar birodarlaringizning huzurlariga borsalaringiz, fa ahsinu libasakum va aslihu rihalakum. Boradigan bo'lsalaringiz, kiyimlaringizni go'zal qilib, demak, ulovlaringizni salohiyatlik, chiroylik qilib boringlar. Ka innakum shammatun finnas dedilar. Go'yo sizlar insonlarning ichida yuzdagi holdek bo'lib turinglar. Innalloha la yuhibbu al-fuhsha va tafahhusha dedilar. Alloh taolo fahshni va fahsh so'zlarni ishlatishni sevmaydi, yaxshi ko'rmaydi deb qo'ydilar. Bunga o'xshagan, ya'ni go'zal libos kiying. Markabingiz go'zal bo'lsin, yurishingiz go'zal bo'lsin, turishingiz go'zal bo'lsin, niyatingiz go'zal bo'lsin. Hamma narsada go'zallik, musobaqada g'olib bo'lish, hamma ko'rganda havas qiladigan bo'lishni o'zingizga lozim tuting, deyaptilar Nabiy sallallohu alayhi vasallam. Bu musulmon ummati uchun sharaflik bir irshod edi-da. Musulmon ummati qaloq bo'lmaydi. Musulmon ummati dunyo e'tiboridan ham hammadan, ya'ni peshqadam bo'lish kerak. Hozir o'zlari eslab o'tdilar, o'sha Farobiy bobomiz yoki Beruniy bobolarimiz Muhammad al-Xorazmiy bobomizni shu algebra faniga asos solib ketganliklari. Bugun qo'limizda ishlatib turgan telefonlarimiz, planshetlarimiz, kompyuterlarimiz hammasini aslida Beruniy bobomizning kashfiyotlari turganligi. Bir musulmon ummatini vakili Ibn Sino. Ibn Sinoning tib qonunlari asarini necha asrlar Yevropa foydalanib ishlatdi. Aslida Ibn Sinoning asli ya'ni mutaxassisliklar boshqa fan bo'lgan. O'sha o'zlarining mutaxassisliklaridan bir oz malol olgan paytda tabobat bilan qiziqib shug'ullanganliklari Yevropa xalqlari uchun, musulmon bo'lmagan xalqlar uchun asrlar osha demak manba bo'lib, qo'llanma bo'lib foydalanildi. Musulmon ummati o'zini dinini bilganda, unga amal qilganda, ilm ma'rifatiga oshno bo'lganda, ana shunday dunyolarga ustoz bo'lgan. Islom ana shunga chorlaydi. Bugun ham farzandlarimizni ilm ma'rifat, nafaqat diniy, balki dunyoviy fanlarni ham yaxshi o'zlashtirishga, demak, targ'ib qilishimiz, ularni bu yo'lda rag'batlantirishimiz biz mas'ullarni, ya'ni otalar yoki ish boshlarini zimmamizdagi vojibimiz hisoblanadi. Chunki bugungi kunda musulmon ummatini dunyo e'tiboridan, mana juma tezisida ham kelyapti. Ajoyib bir gap. Bugun bo'layotgan kashfiyotlar dunyoda har kuni kashfiyot bo'lyapti. Shu kashfiyotlarni nisbiy solishtirganda qancha hissasi musulmonlarga to'g'ri kelyapti degan haliga og'riqli undovlik savol berilgan shu tezisimizda o'zida. Buni tafakkur qilib ko'rsam, juda ham savol, og'riqli savol. Haqiqatda butun musulmon ummati bugun kashfiyot qilish ma'nosida g'ayrimusulmonlardan orqada qolib qoldik. Bunga yana biz asli ota-bobolarimizning tutgan yo'llarini tutib, yana dunyo e'tiboridan ham peshqadam bo'lishga o'tishimiz, bunga g'ayrat qilishimiz kerak. Bu albatta ilm ma'rifat bilan, go'zal axloq bilan yuzaga keladi inshaalloh. Ahmad domla, hozir haqiqatda ulug'larni, sahobiy ikromlarni hayotlaridagi misollar aytsangiz, meni xayolimga juda ko'p misollar keldi. Shulardan birida shu hozirgi aytganingizdek Abu Bakr Siddiq va Hazrat Umar o'rtalaridagi bu ezgulik, savob yo'ldagi musobaqalar. Hatto Hazrat Umar aytadilar, men dedilar, shu nima ish qiladigan bo'lsam oshkora qilardim. Lekin Abu Bakr Siddiq ko'pincha maxfiy qilardilar.
Kim hem bir şu Abu Bakr Siddiq'tan şu mahfiliğde bir musabakalaşayı, belki şayet şunu utup koyarlar mı? Degen bir niyette değiller. Şu Medine Munavvara'da yaşaydıken ahvallan işte en kembağal deyip bir hanadan taptım. Bir kekse bir közü aciz bir ayol iken. Haliki ayolga şu fırsatımı taptım degen de barıp, üylerini tazalayıp, ovqatlarını qilib berib kelardim dediler. Keyin bir gün borsam dediler, uylarni tozalab, ovqatlarni pishirib oldilar, qo'yib, endi xayrlashaman desam, sen Abu Bakr emasmisan debdilar. Shunda, yo men Umarman desalar, ha, Abu Bakr bari boshqacha edi-da debdilar. Shunda u kishi hayron bo'lib, ha, Abu Bakr nima qilardilar desa, Abu Bakr shu oldimni qo'ygan taomni yedirib ham ketardi degan ekanlar-da. Qarang, ulug'larimizni mana bu hayotlardagi ishlar albatta bugun yoshlarimizga ham hammamizga ham ibrat va shu bilan birgalikda hali ulug' bobolarimizni o'sha til bilishliklaridan tortib kashfiyotlarini eslayotganimiz bugun farzandlarimiz, yoshlarimiz kimni avlodi ekanligi, kimga ergashishligimiz kerakligi, biz ergashuvchi xalq emas, tabir joiz bo'lsa ergashtiruvchi xalq ekanligimizni ular bilib, shunga monand o'zlarini tutsalar juda ham o'rinli bo'ladi. Shu bilan birgalikda albatta Rasul akram alayhi salom bizni mana shu ezgulik yo'llarida, yaxshilik yo'lida peshqadam bo'lishlikka o'zlari bosh bo'lib bizga targ'ib qildilar. Shuning uchun ham balkim sahobiy ikromlar o'sha ilk musulmon vakillari o'laroq bizga namuna mayog'ini ko'rsatib berdilar hamma sohada. Kiyinishda ham, yurish-turishda ham, uy tutumida ham, oddiy munosabatlarda ham, hatto oilada ham. Mana shunday ekan, inshaalloh umid qilamiz. Alloh taolo hammalarimizni mana shu dini diyonatimizdagi ko'rsatmalarga amal qilishda o'zi himmat bersin. Va yana bir xursand bo'ladigan tarafimiz, domla, mana hozir aytayotgan ba'zi bir dunyoviy ishlarimizda ham agar shuni xolis Alloh uchun yaxshilik niyatda qilsak, ibodat darajasiga ko'tarilish yoki ibodat darajasiga yetkishlik imkoniyati bor-da, nafaqat dunyo bo'lib qoladi. Hatto mana shu narsa sadaqa-i joriya yoki bo'lsa savob amalga aylanib, Allohning huzurida ertaga qiyomatda mukofot olishlik imkoniyati bo'ladi. Buni bugun ayniqsa xalqlarimiz, o'sha farzandlarimiz, yoshlarimiz juda ham yaxshi anglashlari kerak. Aka-uka bo'lsalar, ular masalan o'sha o'zi odatan bir qoringa sig'sa-yu, lekin bir hovliga sig'maydi degan tushunchalar bor. Balkim qay darajada to'g'ri. Lekin haqiqatda endi bu hayot taqozosi bilan bir hovlida aka-ukalar turmasa-da, bittalari albatta boshqa hovliga ko'chib chiqadi. Lekin men biroz ba'zan o'ylanib qolaman. Oyat karimalarda Alloh taolo o'nlab oyatda ota-onaga yaxshilik qilishga amr qilgan. Lekin aqlan olib qarasak, endi Alloh taolo o'zi ishtirok etib oyat nozil qilib, "Ey farzandlar, ota-onangizni g'animat biling, ularga yaxshilik qiling" demasa-da, o'zimiz aqlan ham topishimiz mumkin bo'lgan haqiqatlar aslida. Lekin ming afsus, Alloh taolo bizni bandaligimizni biladi. Shuning uchun ham bu oyatlarni indirgan, nozil qilgan. Lekin o'sha xonadonda turadigan farzandku, xayr, har kuni shu mehribon otalarini, onalarini, jamollarini, nigohlarini ko'rib ulug' bir baxtga ega bo'lib turibdi. Ammo chiqib ketgan farzandlarchi? Ular nega musobaqalashmayapti? Nimaga ertalab hech bo'lmasa o'sha ishdan ketishdan oldin bir nonushtani birga qilib yoki jab nonushta qila olmasdik oldilariga dasturxon atrofida kelib o'tirib, otajon ishga ketayotganini bir duo qiling deb duo qilib farzandlar bilan birga kelib o'sha buyuk bir siymolarni qadrlasalar, inshaalloh bu baxt emasmi? Ularni vaqti kelsa, mana ota-ona yo'qotgan insonlar hidini ham qo'msab qoladi, lekin hali shunday bir kunlar keladi. Juda ham sog'inadigan kunlar bo'ladi-yu, lekin u kunlar endi qaytmaydi. Shundan kelib chiqib biz hali peshqadamlik desa, faqat ma'lum bir toifada emas, hamma sohada peshqadamlik qilish imkoniyati bor. Aka-ukalar bir-birlariga, o'sha ota-onaga nisbatan, aka-ukiga nisbatan rahmsiylik, rahm ma'nosida mana ulug' kunlar oldida turibmiz. Bu ishlarni qilib, shu bo'lsa mana bugun men akamdan yoki opamdan yoki ukamdan oldin bir xol-ahvol so'rab qo'yaman deb hech bo'lmasa shu telefonni go'shagini olib kun bilan tabriklab qo'yish ham bu ham bir musobaqa. Albatta. Agar shuni Alloh uchun, Allohning roziligi uchun qiladigan bo'lsa, bu ham ibodat bo'ladi. Nafaqat dunyo. Ana shunday ekan, biz bu narsalarda bugungi mavzumiz juda ham keng qamrovli va haqiqatda ham o'zingiz to'g'ri aytdingiz, dinimiz jarayon dini. Bu faqat bir ma'lum bir joyga, ma'lum bir xalqqa xoslangan din emas. Balki Rasululloh akram alayhissalom aytganlardek, "Ad-dinu solihun li kulli zamanin va makan." Har bir zamon va makonga o'zini javobini bera oladigan mukammal bu islom dini. Demak, islom diniga sohib bo'lgan musulmonlar ham hamma davrada, hamma sohada, hamma yo'nalishda peshqadam bo'la oladi. Mana birgina bir chorrahada turgan holatni qarang. Agar Xudo ko'rsatmasa o'sha joyda o'sha
yo'l ishorasi ishlamay qolsin, svetofor. Biror-bir odam bir qadam yurmaydi-da. To'g'ri. Vaholanki bir nima deydi, temirni masalan vazifasini aqli bor inson bajara olmaydimi? Ke bittasi o'sha bir qadam to'xtab turib buni o'tkazib yorsa, undan keyin narigi orqadagi odam endi bu o'tdi endi, ke bu taraf ham o'tib olsin desa, bizga u chiroqlarning keragi yo'qdi aslida. O'ylab qaraganda, lekin ming afsus, bugun mana shunday holatlarni ko'rib, ba'zan shu dinimizni asl mohiyatlariga birozgina himmat qila olmayotgandek tuyuladi. Chunki o'sha yo'l berishlik qanchalik savob ish ekanligini Rasul akram alayhissalom ko'rsatganlar, o'zlari masalan boshqa insonlarga namuna bo'lganlar yoki sahobiy ikromlar joy berishlikda, hatto shu bir kuni Rasul akram alayhissalom shu o'tirganlarida sahobiy ikromlarning o'zlarining maqomlariga xos bo'lgan maqomlari ham bor ekan, o'tirish joylari. Siz doim o'ng taraflarda Abu Bakr Siddiq o'tirsalar, chap yonlarda Hazrat Umar, Hazrat Usmon roziyallohu anhu to'g'rilarda o'tirar ekanlar. Hazrat Ali juda bir erkatoy bo'lgan ekanlar, o'sha ko'ngillari xohlagan joyga o'tirar ekanlar. Bir kuni Hazrat Ali kirsalar, o'sha o'tiradigan joy xalqqa to'lib qoldi-da. Bo'sh joy yo'q. Shunda juda ham farosatda peshqadam bo'lgan Rasulimiz sallallohu alayhi vasallamni o'sha o'rinbosarlar Hazrat Abu Bakr Siddiq ko'rdilar-u, darro o'rinlardan turib, "Keling Ali" deb joy bo'shatibdilar. Rasulimiz sallallohu alayhi vasallam hali ikki buyuk simoga qarab turib, "Ha, fazil egalari fazillilar maqomini biladi" degan ekan. Qarang, ikkallarini ham maqomlarini joyiga qo'yib qo'ydilar-da. Shunchalik agar sizlar qavmning sayidi kelsa o'rnidan turinglar, ehtiromini qilinglar, o'zlariga yarasha munosabatni bildiringlar. Mana jumalarda ham alhamdulillah bugun yoshlarimizni ko'pligini ko'rib quvonamiz, ko'p eslatamiz. Birgina chiqayotgan paytda o'zimizni oldimizdagi yoshi ulug' insonga bitta orqaga tashlab chiqarib yuborsak, hali bir hasana bo'ladi. Agar u Allohning nazrida bo'lsa, inshaalloh 10 ta, balkim 700 barobar ajrni, mukofotni olishlik imkoniyati bor. Balkim jumada topolmagan ajrni o'sha birgina yo'l berishligimiz bilan topib ketishligimiz imkoniyati bordi. Buni Allohni o'zidan boshqa hech kim bilmaydi. Shunday ekan, peshqadamlik nuqtai nazaridan bugun domla bir yana qanday misollarni yoki qaysi bir jabhalarni eslashligimiz mumkin? O'sha axloq masalasida haqiqatda musulmon jamiyati yana o'zini axloqini, yana o'zini o'sha asliy dinimizga taalluqli bo'lgan go'zal ma'nolarni kasb etib shunga amal qilish. Hozir juda ham go'zal ma'nolarni o'zlari bayon qilib berdilar. Men hozir men uchun ham ajoyib kutilmagan ma'lumotlar bo'ldi. O'sha masjidlarimizdagi yoshi keksalarni ehtirom qilish. Avvallari biz yoshlik paytlarimizda bundan 20-30 yillar muqaddam o'sha yosh esimizni tanigan masjidga borib shu aralashishni boshlagan paytlarimizda yoshi katta keksa otaxonlarni birinchi safga muqaddam qilinar. Bordi-yu bir oz yoshroqlar birinchi safga turib qolgan bo'lsalar, takbir aytilishi chog'ida darhol turib orqadagi musaffitlarni oldiga olish masalalari bo'lardi. Bular hammasi axloq bo'lar. Hammasi hozir aytganlardek fazil egalari, fazil egalarini biladilar-da ma'nosida. Yana mana shunga o'xshagan narsalarni o'qib, o'rganib, bilib, unga amal qilishni yo'lga qo'yishimiz. Va bugun yana bir narsa eslab o'tishimiz lozim bo'lgan narsa oilaviy masalalarda. Hozir hech kimga sir emas, o'zlari mana aynan shu sohani ichida jarayonda qaynayotganlardan va voqealarga guvoh bo'lib turganlardan bo'lsalar, bugun oilaviy masalalarda ham shu axloq yetishmayotganligi. Fazil egalari fazil egalarini haqqini biladilar-da degan go'zal ma'nolar yetishmayotganligiga guvoh bo'lyapmiz. O'sha er-xotinni o'rtasida bo'layotgan kelishmovchiliklar yoki qaynona kelin o'rtasida bo'layotgan muammolarda mana shu yaxshilikda g'ayrat qilib, musobaqada g'alaba qilishlik qobiliyati pastlab qolganligidan. Masalan, o'sha kelin bir oz himmat qilsa, qaynonani ehtiromini joyiga qo'ysa, ularni hurmatlab yaxshilikni ravo ko'rishni boshlab yuborsa, qaynonalar ham o'z o'rnida albatta buni farzanddek qabul qilib, o'sha islomiy axloqlarimizni ko'rsatib, chiroylik, mehribonlik qilsalar, hamma narsa bartaraf qilsa bo'ladi. Er-xotinlar o'rtasida ham shunday. Qo'ni-qo'shnichilik masalalarida shunday. Xulosa qilib, umumiy qilib aytganda, hayotimizda har jabhada, har soniyada, har vaqtda o'sha yaxshilikni boshqalarga ilinib turishlik ma'nosini o'zimizga kasb qilishimiz darkor bo'ladi.
Ahmet domla şu orunda hali oilaviy masala deganlarda şu Peygamber aleyhissalomni cennet malikasi sifatlangan Fatima onamizni bilan Hazrat Ali o'rtalaridagi munosabatlar ko'z oldim keldi. Bir kuni Hazrat Ali Rasul Akram aleyhissalomni oldilarida bir erkalanib, "Yo Rasululloh, meni yaxshi ko'rasizmi yo Fatimanimi?" debdilar. De bugün tilda aytadigan bo'lsak, biroz qaltisroq savol. Sal biroz mulohaza qilmasangiz bir tarafga og'ib ketish holati bo'lib qoladi. Shunda Rasul Akram aleyhissalom bir tabassum qilib, "Albatta Fatimani yaxshi ko'raman. Lekin siz undan ko'ra menga azizroqsiz" degan ekan. Inshaalloh. Qarang, bu bir og'iz so'z, lekin albatta bu joydagi iltifot insonning madaniyatiga, insonlar o'rtasidagi yaxshilikka, ezgulikka undaydi. Yo'inki bo'lmasa, o'sha Fatima onamizni shu umrlarining oxirgi lahzalarida biroz betob bo'lib yotib qolganlarida Abu Bakr Siddiq o'kishini ziyoratlari kelgan ekanlar. Boshqa o'laroq bir ziyorat qilaman Fatimani deb kelsalar, eshikni taqillasalar Hazrat Ali chiqibdilar. Shunda salom alikdan keyin shu Fatima uyda anchadan beri betoblar, bir ziyoratlari kelodim desalar, "Hozir" debdilar, ichkariga kirib, endi dinimiz odobida betob odamdan izn so'raladi. Chunki u har xil holatda bo'lishligi mumkin. Shunda Fatima onamizga, "Abu Bakr Siddiq kelibdilar sizni ziyoratingizga, kirsalar bo'ladimi?" deb erlari Ali so'rabdilar. Shunda Fatima onamiz bunday qarab, "Ey Ali, bu uyning hojasi sizsiz. Ha desiz, ha yo'q desiz, yo'q" degan ekanlar. Mashalloh. Shunda Hazrat Ali chiqib, Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu Fatima onamizni ziyoratlarga olib kirdilar. Qarang, bo'lmasa Fatima onamizni har qanaqa holatda biz oqlashimiz mumkin, chunki betob odam uzrli bo'ladi. Chunki u odam joni og'rib turgan paytda qattiq gapirib yuborishi mumkin, ko'p narsa yoqmasligi mumkin. Jon og'rib turgandan keyin jon alami, masalan, bu ko'p narsani masalan uzrli qiladi, ma'zur qilamiz. Shariatimiz ham hatto ro'zani tutmay turib boshqa kuni qazosini tutib beradi, Allohning o'zi aytib turibdi, bu kasallarga izn beribdi endi. Uzr ma'nosida. Lekin endi bandani holatini masalan Alloh bilgan. Shuning uchun bizga bu imkoniyatlarni, yengilliklarni bergan. Lekin bu o'rinda shu Payg'ambar alayhissalom erkatoy qizlari bo'lsa-da, lekin baribir o'sha o'rinda bir ojiza, bir erkakni yoki bir erni xotini edilar. Shuning uchun ham mana shu joyda musulmon ayol nima deyish mumkin bo'lish kerak bo'lsa shu so'zni aytdilar-da. Bu uyning egasi, hojasi, rahbari sizsiz. Agar xo'p desangiz kirsinlar, yo'q desangiz yo'q degan ekan. Demak, albatta hozirgi aytayotgan har bir misollarimiz aslida dinimizni shu musulmonlarga taqdim qilgan odoblardan boshqa narsa emas. Demak, shu so'zimiz avvalida aytilgandek, inshaalloh bu ishlarda peshqadam bo'lishga harakat qilsak, hayotimiz ham, oxiratimiz ham obod bo'ladi. Va so'zimiz oxirida o'sha Alloh bizga da'vat o'laroq yaxshi bir musobaqaga da'vat qilgan va fi zalika falyatanafasil mutanafisun. Sizlar jannat yo'lida, ezgulik yo'lida bir-biringlardan o'zishga harakat qilinglar degan. Alloh taolo hammalarimizga ham o'sha ezgulik, yaxshilik yo'llarida peshqadam bo'lishingni Alloh nasib etsin. Albatta, peshqadamlik dunyoda qanchalik obro' bo'lsa, aniqki oxiratda ham undan kam bo'lmaydi. Chunki bu dunyoda agar bir tadbirkor biror bir ishni birinchi kunda, birinchi qadamda qilgan bo'lsa, o'sha nimani brendiga aylanyapti. Bu dunyo e'tirof qilyapti. Lekin nega masalan savob ishlarda mana shunday narsani qalbimizga joylay olmaymiz? Albatta joylaymiz, chunki biz mana shunday ulug' bir xalqni vakillarimiz, biz musulmonlarmiz. Inshaalloh dinimiz har sohada peshqadamlikka da'vat qilgan dindir. Alloh taolo hammalarimizni peshqadamlardan bo'lishligimizni nasib etsin. Bugungi chiroyli go'zal suhbatingiz uchun hammasiga tashakkur izhor qilamiz. Dini diyonatimiz, mo'min musulmonlarimizni ma'naviyati yo'lida olib borayotgan ishlaringizni Alloh yor va mudatkor bo'lsin. Yana bir bor xush kelibsiz. Aziz muxlislar, shu bilan juma suhbati rukunidagi navbatdagi suhbatimiz o'z nihoyasiga yetdi. Alloh taboraka va taolo bu suhbatlarni avvalambor o'zimizga qolaversa, eshituvchilarga manfaatli bo'lishigini nasib etsin. Kelasi suhbatgacha Alloh barchalarimizni sog' va salomat saqlasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Assalomu alaykum.